Har bir tabrik Bu mehrning ovozi. Tabrik vaqti sizlar bilan go'zal va betakror ovoz sohibasi. Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mo'tabarxon hoji onajon, yaxshimisiz? Sog'liklaringiz yaxshimi? Yaxshi, rahmat a. Onajon, sog' bo'ling. Avvalambor, sizni bugungi go'zal ayyomlaringiz, hayotingizdagi eng unutilmas kunlaringizdan biri bo'lmish shukrona kunlaringiz bilan, Rasulimizga ummat bo'lgan muborak ayyomlaringiz bilan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Rahmat, rahmat. Sog' bo'ling, ilohim umringiz uzoq bo'lsin, Allohim barcha ezgu niyatlaringiz ro'yobini bersin. Ayni daqiqalarda siz bilan "Yaqinlarim uchun tilaklarim" loyihasi va boshlovchisi mashhur Jahon bo'laman. Bezovta qilmadimmi? Yo'q, rahmat, rahmat. Bugungi ayyomlaringiz munosabati bilan loyihamizga bir yaqin insoningiz tomonidan siz uchun yo'llangan chiroyli tilaklar, samimiy tabriknomalar kelib tushgan ekan. Shu maqsadda siz bilan bog'landik. Rahmat, rahmat. Sog' bo'ling. Nima deb o'ylaysiz, qaysi bir mehriboningiz yo'llagan bo'lishlari mumkin? Bittagina singlim bor o'xshab. Albatta, mashalloh, bugungi ayyomlaringiz munosabati bilan barcha yaqinlaringiz, oila a'zolaringiz nomidan singiljoningiz Sobiraxon opamiz tabriklayaptilar. Rahmat, rahmat. Sog' bo'ling. Shu bilan birgalikda siz uchun judayam chiroyli bir dil izhorlar yo'llab qolibdilar. O'zlariga hamohang tarzda "Go'zal tilaklarim bor, agarda siz yetkazib bersangiz, yana ham go'zal bo'ladi", deya bizga yo'llabdilar. Ruxsat bersangiz, o'qib eshittirib qo'yamiz, qabul qilib olasiz. Rahmat, jonlari sog' bo'lsin, iloyim. Ilohim. Doim shunday yonbosh bo'lib tursinlar. Ilohim, inshaalloh, aytganingiz kelsin. O'qishni boshladim bo'lmasa, onajon, qabul qilib olasiz. Rahmat, rahmat. Assalomu alaykum, men uchun qadrli, samimiy, mehribon, go'zal qalbligim, sabr bardosh cheksiz, aql zakovati tengsiz, barchaga birdek mehrli, hech kimning ko'ngliga ozor bermaydigan, barcha yaqinlari uchun shirin tilaklarni ilinib turadigan onamdek oq ko'ngil opajonim, avvalambor, bugungi shukrona kuningiz muborak bo'lsin. Chin qalbimdan tabriklayman. Ilohim umringiz uzoq bo'lsin, hayotingiz shirin bo'lsin. Bahor gullari kabi go'zallik sizni hech qachon tark etmasin. Allohim har doim sizni o'zi panohida asrasin. Faqatgina shodi xurramlik, baxt saodatli umr ato etsin. Barcha orzularingiz ro'yobini berib, yetuk, komil, ehson qilishga qodir insonlar qatorida nasib aylasin. Ilohim umringiz uzoq, rizqingiz ulug', tanangiz sog', toleyingiz baland bo'lsin. Allohimning har ikki dunyosida ham o'zi suygan, o'zi siylagan bandalari safida bo'ling. Sizni behad yaxshi ko'raman. Yaxshiyam borsiz, maslahatgo'yim, suyanganda yelkadoshim, ishonganim, Allohim bergan eng buyuk in'omim. Boringizga shukur. Baxtimga sog' bo'ling, ilohim. Alloh bizlarni oqibatimizni ayirmasin, o'rtamizdagi samimiyatga ko'zlar tegmasin. Keksayib qariganimizda ham bir-birimizga mana shunday sirdosh, yelkadosh bo'lib yuraylik, opajonim. Baxtimga hamisha sog' bo'ling. Go'zal yuzingiz har doim kulib tursin, ko'zlaringiz yoshlansa, faqatgina baxtdan yoshlansin. Yuragingizda armoningiz, g'amingiz, qayg'ungiz bo'lmasin. Alloh sizni hamisha aziz va mukarram qilsin. Ajr va mukofotlari bilan siylasin. Inshaalloh baytullohlarga takror va takror chaqirsin. Birgalikda borishlikka ham Allohim takror takror nasib etsin. Sizni yaxshi ko'raman, hamisha yaxshi tilaklarimni sizga armug'on etib qolaman. Tavallud kunlaringiz muborak bo'lsin. Chin qalbimdan yana bir bora tabriklayman. Dilkashim, munisim, mehribonginam, mehru muhabbati bepoyonginam, onam hislatlari namoyonginam, dardkashu haqiqiy do'st bo'lgan opam, singlim, singiljonim, sirdoshim deya, qadri doim baland qondoshim deya, tanamiz bo'lagu jondoshim deya, olam mehrin dilga sig'dirgan opam, duolari ila g'amni qochirib, o'z dardin bildirmay ichga yashirib, jigarlarin maqtab, qadrin oshirib, mehri ila jahlimiz sindirgan opam, mehmon bo'lsak, sochib tashlar borini, shirin so'zi titratar dilning torini, tez tez ko'rgim kelar xush diydorini, yarim ko'nglimizni to'ldirgan opam, rishta azizligin singdirgan opam, olam mehrin dilga sig'dirgan opam deya samimiy tilaklariga yakun yasabdilar. Rahmat, rahmatdan jonlari sog' bo'lsin. Iloyim doim yonboshimizda yursin. Ilohim. Ular umr ko'rsin iloyim. Ilohim. Doim farzandlarini avdog'ida yursin. Sizlarga ham rahmat. Tan jonlaring sog' bo'lsin. Shunchalik hammamizni ko'nglimizni ko'tarib, shunchalik yaxshi kayfiyat berganlaringga rahmat. Ukam doim uzoq umr ko'rib, doim yonboshimda yursin. Ilohim opajon, aytganingiz kelsin, sog' bo'ling. Bugungi ayyomlaringiz bilan sizni men ham chin qalbimdan tabriklayman. Ilohim umringiz uzoq bo'lsin. Har doim mana shunday yaqin insonlaringiz baxtiga sog' salomat o'ynab kulib yurishlikka Alloh nasib aylasin. Qatoringizdan xato qilmasin. O'ylagan barcha tilaklaringizga yetkazsin. Tabriklaymiz. Yana bir bor niyatlaringiz ro'yobini bersin. Ayyomlar muborak bo'lsin. Rahmat, rahmat. Rahmat, sog' bo'ling. Siz uchun atalgan yana bir chiroyli sovg'amiz bor. Go'zal bir taronamiz singiljoningiz tomonidan yo'llangan. Dasturlarimiz davomida kanalimiz orqali tinglab bahramand bo'lishingiz mumkin. Rahmat, sog' bo'linglar. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Yana bir bor tabriklaymiz. Rahmat, ishlaringiz rivojini bersin. Rahmat. Sizlar ham sog' bo'linglar. Hammani xursand qilib yuraveringlar. Rahmat onajon, rahmat. Ko'nglingizni ola olganimizdan bag'oyatda mamnunmiz. Bardavom qilsin. Boringizga shukur. Sog' bo'ling, salomat bo'ling, yaxshi o'tkazib oling. Rahmat, rahmat. Opa bulut bo'lib sitilib ketdim, opa yashin bo'lib yiqilib ketdim, opa yomg'ir bo'lib to'kilib ketdim, opajonim dardlashgani keling bir kecha. Rangimning rangini eslolmay qoldim, tomog'im achishib yig'lolmay qoldim, g'aflat bosib sizni yo'qlolmay qoldim, opajonim dardlashgani keling bir kecha. Yostig'imga oylar botsin desangiz, yulduz yonimizda yotsin desangiz, yostig'imga oylar botsin desangiz, yulduz yonimizda yotsin desangiz, bir kunim odamday o'tsin desangiz, opa dardlashgani keling bir kecha. Bir kunim odamday o'tsin desangiz, opajonim dardlashgani keling bir kecha. Hamma azobimga topasiz chora, kelsangiz xorligu zorlik nachora. Yaxshiyam sizni tuqqan onam bechora, otamni eslaylik keling bir kecha. Qo'shig'im rayhondir, qo'shiqlarim zarif, bir ko'nglim podshodir, bir ko'nglim g'arib. Xudodan so'rovdimmi hofiza bo'lay deb, opajonim dardlashgani keling bir kecha. Bolaligimga qaytib sho'x yil bo'lay men, dardlarimni aytib yengil bo'lay men. Bolaligimga qaytib sho'x yil bo'lay men, dardlarimni aytib yengil bo'lay men. Keling yana sizga singil bo'lay men, keling yana sizga singil bo'lay men. Opa dardlashgani. Hamisha opajonim dardlashgani keling bir kecha. Opa dardlashgani keling bir kecha.